4 xonali zo'r lokatsiyada 86.900 boshlang'ich narxda siz xarid qila olasiz. Remontlari bor, mebel texnikalari bor, hujjatlar notariusga tayyor. Shunda kirib yashayverasiz. Manzil Yunusobod 2-kvartal, Ugolovni sudga yetmasdan yo'l yuzidan 2-dom bo'lyapti. Metro, universitet, bozor, targ'ov kompleksi hamma narsa 2 qadamli yo'nalishimizda. Ma'lumot uchun telefon raqamlarini ofisiyalda qoldiraman. Tez aloqaga chiqasiz. Bu Instagramdan tashqari Telegram kanalimizda ham bor. Silkasini qoldiraman. Obuna bo'lsangiz Telegram kanalda yana ham bundan ko'proq va sifatli uylarni joylashtiramiz. Birgalikda uyimizni ko'rib chiqamiz. Abi uyga prosta gap bo'lishi mumkin emas. 82 kvadrat 4 xona alohida, sanuzellar ham alohida. Qarang, asosiy podyezddan kirish eshigimizni kattagina 4 burchli prixoshkamiz mavjud. Keling, chap tarafdan boshlaydigan bo'lsak, birinchi xonamiz. Videoda nima ko'rayotgan bo'lsangiz, hamma narsa qoladigan. Va bu koridor prixoshkani o'zida mana sanuzellar ham alohida. Bu yog'imizda birinchisi bizda hojatxona va ikkinchisi bizda hammomimiz bo'ladi. Bu yoq tarafga qaytadigan bo'lsak, bizda ikkinchi xonamizni xolisiz detki, xolisiz spalni qilib foydalanaverasiz. Va asosiy eng katta xonamiz spalnidan bu mana 3-xonamiz bo'ladi. Diametrimiz 320 ga 520, sal kam 16 kvadrat bo'lyapti. Keling davom etadigan bo'lsak, mehmon kutadigan xonamiz 4-si zalimiz bo'ladi. Konditsionerlarigacha bor. Va lojja balkonimiz 1,5 ga 6. O'ng tarafimizdan stroyli mebel yasatilgan bankalarni shu yerga joylashtirsangiz bo'ladi. Va bu yog'imizda stroyli kuxonniy garnitura, дополнительно oilaviy завтрак obed uchun qilsangiz bo'ladi. Mehmonlaringiz kelsa, mehmonxonaga olib kiraverasiz. Ma'lumot uchun opsiyaniyada hamma ma'lumotlar bor, aloqaga chiqasiz.